Teşekkür Xushovoz xonandalar. Va shu bilan birgalikda bugungi chiroyli davramizga tashrif buyurishgan davramizning shohi malikalari bo'lgan kelin va kuyovlar. To'y erur yari do'stlari uchrashgan ayyom, ikki dil payvanda tutashgan ayyom, eng oliy niyatlar ushalgan ayyom, yar bo'lding, yar bo'lding yoringning diydoriga to'y do'stlar, mana bugun to'y. Oila deyilgan katta bir baxtga kelin kuyov ila chiqishgan taxtga tarixiy voqea bo'lgandiring ro'y. Qarang mana bugun to'y. Muhabbat do'stlikdan tug'ilar asli. Bugun ikkingiz uchun navbahor fasli, bugun baxt to'yingiz, visol kechangiz. Marhaba aziz mehmonlar, sizni kutamiz. Muhabbat osmonida qo'sha yulduz yuz ochadi. Kelin kuyov ustidan Alloh bugun nur sochar. Baxt quyoshi qo'sha qarib abadiy kulsin yor-yor. Keling do'stlar, ikki yoshga baxt tilaymiz yor-yor. Kel ey qish ichra fasli navbahorim. Niqob oldin yuzingdan ey lolazorim. Gar bu ish ichra muhabbat sardoman bo'ldi. Baxtginang muborak kuyov kelinchak. Guldek nozik qalbingizda, guldek nozik qalbingizda muhabbat yuz ochibdi. Sizga Alloh juftlashmoqlik nasibasini sochibdi. Bu nasiba muqaddasdir, mutabbardir, ulug'dir. Uni ulug' tutganlarga baxt eshigini ochibdi. Shunday ulug' ayyom kunda birlashibdi, to'qnashibdi yo'lingiz. Bugungi baxt to'yi, misol oqshom to'yingiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Uzoq vaqtdan tashrif buyurgan davramiz mehmonlari. Mana bugun yana qishlog'imiz uzra yor-yor sadolari. Yangiramoqda qishlog'imiz to'yxonasida katta to'y, katta tantana albatta. Uning ham asl savdogarlari mana shu davramizning to'rini bezab turgan kuyov ukamiz Suhrobjon. Hamda kelin singlimiz Tursun to'yxonlarining baxt va visol oqshomi munosabati bilan barchamiz mana shu davrohda jamuljam bo'lganmiz. Mana bugun qishlog'imizning o'zining halol mehnati bilan elyol xalqqa tanilib kelgan hurmatli Safar tog'amiz Hayitov xonadonida katta to'y, katta tantana bo'lib o'tmoqda albatta azizlar, qadrdonlar. Mana bugun Safar tog'amiz elyot oldiga dasturxon yozib, o'zlarining sevimli farzandlarining baxt visol oqshomini mana shunday davrada o'tkazish uchun mana shu dargohga barcha aziz mehmonlarni taklif qilgan davramiz mehmonlari, uzoq vaqtdan kelgan mehmonlar hamda mezbonlar, kelingizlar, biz hammamiz bir ovozda mana shu davramizning shohi malikalari bo'lgan kuyov ukamiz Suhrobjon hamda kelin singlimiz Tursunoyxonlarga baxt, baxtdan esa toj taxt tilaymiz. Qolaversa men o'zim nomidan va mana shu davrohga o'zlarining jozibali kuyovoqishlari bilan tashrif buyurishgan dargohingizda o'zining kamtarin san'atini namoyish qilayotgan Ziyo guruhi san'atkor yigitlari nomidan. Ziyo guruhining badiiy rahbari ukamiz Ziyodullajon Normatov nomidan. Qolaversa mana shu bugungi visol oqshomini, bugungi baxt to'yini bir umrga video kamerada tasvirga tushirayotgan hurmatli Farruh ukamiz nomidan. Qolaversa mana shu dargohga jamuljam bo'lgan barcha aziz mehmonlar nomidan. Va hurmatli Safar tog'amiz Hayitov xonadoniga tashrif buyurishgan barcha aziz mehmonlar nomidan. Safar tog'amizni hurmat qilib kelgan mana shu dargohga jamuljam bo'lgan barcha hamqishloqlar nomidan, og'aynlar nomidan, davramizning shohi malikalari bo'lgan kuyov ukamiz Suhrobjon hamda kelin singlimiz Tursunoyxonlarga baxt, baxtdan iza toj taxt tilaymiz. Qo'sha qaringizlar, baxtli bo'lingizlar. Baxt, omad sizlarga hamisha hamroh bo'lsin. Alloh madadkor bo'lsin. Kelin singlimiz Qo'shni Qabadayon nohiyasidan kelin bo'lib mana bugun Safar tog'amizning fayzli xonadoniga kelin bo'lib kelgan kelin singlimiz Tursunoyxonning mana shu Safar tog'amizning xonadoniga qo'ygan qutlug' qadamingiz muborak bo'lsin. Qo'sha qaringizlar, kelin va kuyovlar, baxtli bo'lingizlar. Baxt, omad sizlarga yana bir bor hamroh bo'lsin. Alloh madadkor bo'lsin. Davramiz mehmonlari, uzoq vaqtdan kelgan mehmonlar hamda mezbonlar, hozir navbatni dargohingizda o'zining kamtarin san'atini namoyish qilayotgan Ziyo guruhi san'atkor yigitlariga topshiramiz. Davraga esa mana shu hayitlarni hurmat qilib kelgan
barcha aziz mehmonlarni mana shu davramizga raqsga chorlab qolamiz. O'y yaqindan kelgan mehmonlarimdan izlar. Marhamat, navbat shovga sanlarga, davraga esa kelinlar kelganlarning do'sti deganlarni. Qolaversa barcha qishloqlarni raqsga chorlaymiz. Marhamat, navbat shovga sanlarga. Aziz kelin-kuyovlar, yanar bor sizlarga baxtingiz, baxtingizda qo'shig'ingizga marhamat. O'z joylaringizga o'tirmasdan qo'shiqlaringiz davom etadi, marhamat.
Bir